Bitta xamir qilib, hayit dasturxoningizni 3-4 xil pishiruv bilan to'ldirib tashlashni xohlaysizmi? Unda bu retsept sizni topibdi. Layk bosish va saqlab olish tekin, har doim. Demak, ishimizni ideal xamir qorishdan boshlaymiz. 3-3,5 stakan elangan un va 400 gramm margarin qo'shib, yaxshilab тёрка qilib, qo'limiz yordamida urvoq hosil qilamiz. Men perchatka kiyolmayman, qo'limda qilganim afzal. Demak, 4 ta tuxumni oqini sarig'idan ajratib olamiz. 1 choy qoshiq разрыхлитель qo'shib, shunchaki aralashtiramiz. Bolalikdagi tabiiy ta'mni eslatuvchi qaymoqni qo'shib, tuxum sarig'ini solib, yaxshilab aralashtirib, qo'limizga yopishmaydigan yumshoq xamir qoramiz. Teng 4 qismga bo'lamiz hamda холодильник ka yarim soatga jo'natamiz. Tinib olguncha. Yong'oqdek bo'laklarga ajratamiz hamda 4 ta tuxum sarig'ini 1,5 piyola shakar bilan oppoq bo'lguncha ko'pirtiramiz. Xamirni yoyamiz, ichiga beze qo'yamiz. Videodagidek tugib olamiz. Bu tugilish гусиные лапки shirinligi deyiladi. Qizigan duxovkada 25-30 daqiqa pishirib olamiz. Endi navbat keyingi shirinlikka. Xamirni yoyib olib, beze solamiz. Xuddi shunday shaklda tugamiz. Bu esa ракушка shirinligi deyiladi. Pishib bo'lishi bilanoq shakar upasi bilan bezatamiz. Navbat endi keyingi shirinlikka. Xuddi shu xamirga варёный молоко qo'shamiz hamda shunday tugib olamiz. Men bu tugishda qiynalib ketdim. Shuning uchun banan shaklida tugib qo'ya qoldim. Qizigan duxovkaga jo'natamiz va tayyor. Гусиные лапки shirinligini ustiga молоко surib, kokos qirindisiga botirib olamiz. Keyingi shirinliklarga ham молоко surib, фисташка va maydalangan yong'oq bilan bezatamiz.